Alaykum, aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. To'g'risini aytaman, qanaqadir g'alati his hayajon bo'lyapti. Premyeraga kelganman. Kino emas, serial premyerasi va bunaqa hodisa ancha yildan beri hayotimda sodir bo'lmayotgandi va shu nuqtada undan oldin bo'lgan premyeralarni esladim. Super kelinchak, poyma poy, o'zimdan o'zimgacha, xo'sh, boshqa boshqa filmlarni, Nahotki sen, birinchi filmimni premyerasi. Tushuntirib bo'lmas bir hayajon bo'lyapti. Hozir mashinada o'tiribman, beshta kam yetti bo'ldi, chiqish kerak. Xullas, ketdim. Omad tilab qoling. Rahmat, shuncha yildan beri man bilan bo'lganingiz uchun rahmat, rahmat.